Aka, xo'nachi nechi pul bo'pti? 12 milliondan bo'pti ikkitasi, akalar. Aka, nechi pul bo'pti? 12 million bo'pti. Aka, shiret nechi Ko'pmi? Ozroqda nechi pul bo'pti? Hozir endi Berilmadi. 19 yarim berma. Video qilib, ana boshi ko'p. Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94. 94 574 574 13 13. 13 13. Nechi pulga berilmadi dedingiz? 19 yarimga. 19 yarimga berilmadi. Shvedcha so'ragan akalar, mana shvedchamiz. 19 sotilgan olinganlarni bilib turamiz, aka. Aka, nechi pul bo'ldi xo'nachi? 14 yarim? 14 yarimga bo'ldi mana xo'nachi. Shved so'raganlarga shved, akalar. Hoji aka, nechi pul bo'libdi? Nechi pul bo'ldi? Qimmat mol edimi? Aytmadi narxlarni, akalar. Aytmadi. Aka, nechi pul bo'ldi bu? 17 million bo'ldi mana. Qiziqqanlar. Narx holatlar. Qisir. Aka, nechi pul bo'ldi? 12,5 million bo'ldi mana, akalar. 12,5 million. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Nechi pulga bordi? 31 ga sot. Xo'nachi nechi pul bo'ldi? Sotilmadi. Aka, novvochi nechi pul bo'ldi? 12 million 800. 12 million 800 o'tdi novvochi. 12 Aka, nechi pul bo'libdi bu? 92. 92 bo'libdi. 92. 9 million 200 o'tdi, aka. Shved so'rab kelyapti, akalar, mana ko'rib turasiz. Aka, shved nechi pul bo'libdi? 21 million. Qisirmi, bo'g'ozmi? Qisir, aka. Novvos 57 million bo'libdi so'ygan. Mana. Nechi pul bo'ldi, aka? 22 million 200 o'tdi, akalar, novvos. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Aytmadi bular. Aytgan aka. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Nechi pulga bordi? 7,5 ga sotilmabdi, akalar, mana. Voy, mana novvos so'raganlar, novvos. Novvos. Aka, nechi pulga bo'ldi novvos? Kim nechi pul bo'ldi novvos? 107 dan so'yib olishga bu. 107 dan so'yib olishga. Novvos semita. Mana ena bola so'ragan, bolasi shvedcha ekan, qo'nadi. Enasi mana 3-bolasi ekan. Suti nechta, aka, buni? Suti 8 litr. 8 litrga olaveradi. Olaveradi. Nechi pul puli? 25 yarim berganga sotamiz. 25 yarim berganga sotamiz ya. Telefon nomerini aytib berasizmi, aka? Telefon. Bahrom, nomerini aytib yubor. Nomer Nomer 91lik. 91lik 498 498 08 70. 08 70. Telefon qilaverasizlar. Arqa holatlari ham o'ta chiroyli ekan, akalar, mana. Mana. Arqalari o'ta yuvosh ya. Ko'rmaydi jonivor. Telefon qilaverasizlar shu nomerga, mana. Yelinlar ham yumshoq jonivor. Yumshoq deya, xudo xohlasa. Akam zo'r ekan. Mana. Qiziqqanlar. Telefon qilib savdoni qilaverasizlar, yo'lida qilib berasiz, aka. Yo'lida qilib beramiz bog'oni. Qilib beraman deya. Nomerga aloqa chiqarasizlar shunga, akalar.